Men Kadirov Samandar, yaşım 19'da, Yangi Bozor tumanidan. Bu sahani tanlashimga web dasturlashning kelajakda o'rni katta, shuning uchun tanlaganman. Bu sohadan tashqari yana yangi texnologiyalarga qiziqaman. Masalan, gadjetlar, mobil telefon. Motivatsiya videolardan dasturchilarni. Aynan Babur Akilxonovning videolarini ko'rib, o'zimga motivatsiya. Vaqtimni asosan YouTube'da dasturlashga doir videolarni ko'rishga sarflayman. Kelajakda maqsadim katta IT kompaniyalarda ishlash. Men ko'chada ko'pincha o'zimning vaqtimni o'g'irlayotgan odamlardan uzoqroq bo'lishga harakat qilaman.